Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari. Xo'p, bizga Captiva 3 motor 2014-yil avtomobili keldi. Xo'p, mashina 55 ming yurgan, 2014 bo'lgani uchun egasi sal shubhalangan klient. Shunga probegini tekshirishga keldi. Xo'p. Mashina 55 ming yurgan. Hozir mana bunda kilometr to'g'ri 55 ming qaytmagan. Xo'p. Kuzov nomerlari mana 0598 0598 mana shu mashinani ma'lumoti mana odometr 55 ming. Buni udalena qilib bo'lmaydi. Buni ko'rsa bo'ladi. Endi kilometr gentralarda yengil mashinalarda 200 kilometrga ranisa beradi. Captiva'larda endi deta 1000-2000gacha ranisa qilishi mumkin. Hozir buniki to'g'ri 55 ming yurgan. 400 kilometr ranisa qilibdi. U ishdim emas. Mashina qaytmagan. Halol ekan. O'ntir pasport. Kimda shunaqa muammolar bo'lsa, ko'rish kerak bo'lsa, ko'rib beramiz Captiva'larni. Bitta Captiva emas, ko'p mashinalarni ko'rsa bo'ladi.